Erkak kishini sindiradigan narsa bu bo'sh cho'ntak. Kim nima demasin, o'zini ovutmasin, manga omad kulib boqmayapti, bunaqa bo'lmayapti, unaqa bo'lmayapti. Hayotingizda nimadirdan norozimisiz? Uni o'zgartirmayapsizmi? Demak, o'shani o'zingiz tanlayapsiz. Man o'zim norozi bo'lganman, turib ketganman Dubayga. Nima bo'lsa bo'ladi, o'sha yoqda ko'ramiz deb. Nima uchun o'zizni ilmingizga pul tiqmaysiz? Nima uchun kuchli kuchli insonlarni oldiga bormaysiz? Nima uchun? Kutasiz nimadir o'zgarishini. Hech narsa o'zgarmaydi. Javob beraman, hech narsa. Toki siz o'zgarmaguncha. Man tushunmayman, по кайфу sizlarga boshqalarning oldida mag'lublarda yashash, boshqalarning rahmini keltirish, achintirish. Bu erkak uchun sharafsizlik. Onasini emsin yoqmayaptimi, bo'lmayaptimi, turib ketish kerak, safar qilish kerak, qo'rqmaslik kerak. Xudo erkak kishining rizqini ko'chada bergan. Uyda o'tirib nolish kerak emas. Nahotki qasos olishlaringiz kelmaydi? Nahotki hammaga erkakliklaringizni ko'rsatishlaringiz kelmaydi? Nahotki sizlarni ham qo'llaringizdan kelishini isbotlashlaringiz kelmaydi? Onasini emsin bir marta bo'lsa ham erkak kishi hayotda dunyoni ag'dar to'ntar qilishni xohlaydi. Ana shu narsani ichingizdagi, o'sha ichingizdagi olovni onasini emsin qo'ying, chiqsin.